Ertalabdan beri shu odam tik oyoqqa man qatori ana shu стоянка ga yuribdi. Man qatori. Man ha yoshman. Lekin bir narsada musofir yurtga shu odamni duosi ham, masjidga o'qigan duosi ham o'tadi, bir ishingiz amal bo'ladi. Ishoning, man o'sha qo'yilayotgan 1 million rizqimni shu mashina ustiga qo'ying, Hoji buva dedim. Hoji buva 42 so'rab turgan joyga, "Hoji buva, menga 1 million bermoqchisiz, ha?" dedim. "Ha", dedilar. Eshitdingiz, o'sha 1 millionni ham shu mashina ustiga qo'yib so'rang, shu yigit ham musofirchilikka ketyapti ekan dedim. O'zi 2 million mendan pul qoldida. Hoji buvani qo'lini ushlangda, rozi bo'lib bering, shu odam bir duo qiladi. Har narsani pulga o'lchamaylik, do'stim. Ya yalang'och keldi, yalang'och ketamiz, pul oddiy qog'ozda. Shu uchun hammamiz yuribmiz, uni yaxshi bilamiz. Lekin bir hurmatsiz bo'lgan narsani bir aziz qilayotgan narsa ham bir duo deydi. Odamlar borki, milliarderlar borki, milliard milliard puli bor, lekin bir duoni ololmaydi. Milliard pulini bersa ham qayerqa sarflashni bilmaydi. Siz bir shu odamga mashinani bering, shu har masjidga borganda shu odam bir duo qiladi. Shu musofirga ketdi shu mashina egasi, nima bo'lsa ham shuni yo'lini bersin, ishini bersin deb bir duo qilib qo'yadi. Qo'lini ushlab buvani borki, pulini qaytarmaydi. Unday demang, 2 million pul qoldi o'zi, do'stim. Ey do'stim, do'stim. Bayg'am borki, ochiq oydin, eshiting, ochiq oydin shu Hoji buva ochiq oydin kartani yoyganda, menga bering, qo'lni bering. Bunday qattiq bo'lmang. Shu mashina qaytib kelsa ham borki, man savdo qilib 45 ga olganmanmi, misol 45 ga bermay ketib qaytib kelsa ham 45 olmaysiz dedimda. O'zi savdo o'zi shundayda, maniki shunday. Bitta guring, mayli Hoji buva. Sizni 43 million pulingiz borligini men yaxshi bilaman. Shu 1 millionni man qo'shib turaman o'zimdan, siz ham qarz emassiz. Borgan paytingiz bu bola bilan bir duo qilib qo'yasiz mani. Osiyo avto jamoasi deb. Olib kelib ham bermang. Men roziman. Duoga qo'shing, 44 million naqd pul bo'ladi. 43 million Hoji buvadan olasiz, 1 million shu odam uchun men beraman. Faqat rozi bo'ling. Barakami? Baraka. Qoyili. Bosing endi bu. Bitta duo bering bu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalatu wassalamu alayka ya Rasululloh. Assalatu wassalamu alayka ya Habibulloh. Assalatu wassalamu alayka ya xayr xalqilloh. Robbim, o'zingga hamdu sanolar, habibingga, do'stingga duo turib salom qilamiz. Allohim, mana shu Akmaljonni ham kasbi koriga, umriga, rizqiga, xonadonlariga fayz barakot. Mana shu ukamizda mana safar ketyapti. Musofir bo'lmay musulmon bo'lmas deydi. Mana shu safarni bexatar qilgin. Yo'llarini ravon, mushkulini oson qilgin. Yaxshi tilagan niyatlariga birga ming bergin. Akmaljonni ham mana shu bizga qilgan xayr ihsonlarni Alloh o'zing dargohiga qabul qilib, birga ming bergin. Robbana taqabbal minna innaka antas samiul alim va tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Bi rahmatika. Buva, yaxshi kunlar biling. Hammalaring bizda yoshga kirib, Shunday bo'lsin. hojilar bo'lib yuringlar. Biz ham shu bola bilan shu nima deydi, borib ziyorat qilish nasib qilsin. Sizga baraka. Man 5 mahal duoga barsalar.